Aka, mazami. Voy o'rgilay, nega yig'laysiz? Voy kattagina hovlimni bergan bo'lsam, mehribon onamni bergan bo'lsam, baquvvat dadamni bergan bo'lsam, voy arslondek ukamni bergan bo'lsam, nega yig'laysiz siz? Qaydan topgansiz bunday mukammal oilani? Shunday peshonasi yarqiragan qiz ekansiz. Qaysi duolaringizni so'ragandingiz o'rgilay? Siz ham bitta, men ham bitta, Xudo bizni bittalab bergan o'rgilay. Endi opa singil bo'lib yuramiz. Yig'lamang siz, jonim o'zimmi kelinim. Voy kelin, qo'shilarni otdan uyatdan o'ldirdingiz-ku. Shunaqa ham chala supurasizmi? Oyi, keliningiz meni ham sho'rtigim yumabdi. Ey kelin, abidga manti kechqurunga mayda mayda qilib chuchvarating, bo'ptimi? Buncha bu kelinni qiynading. O'zing ham yordam bersang bo'lmaydimi? Birovni bolasi axir bu. Nima biz qarashar ekanmiz? Kelin olganmiz-ku, qilsin-da. E siz jim o'tiring. Hop, hop. Kelin san yomon insonni berdim, berdim deydi. Сдача siga kun bermayapti-ku.